Kaynım, eşsizlik sanırsa. Yaponiyalı Kaori nafaqat o'zbek tilini, balki o'zbeklarning noni yu somsasini pishirishni ham hadisini olgan. Uning turmush o'rtog'i Sherzodbek o'shning o'zbeklaridan. Yosh oila birgalikda O'zbekistonga borib kelishgach, Yaponiyada o'zbekcha oshxona ochishga qaror qilishdi. Ish tandir qurishdan boshlandi. Atrofni bizda qilib, bizda. Keyin ichiga ko'mir solib, moy yopdik. Boshda. Boshda. Shu hid ham, shu vatanni hid deb, ko'm rosa xursand bo'ldi. Men ham u yerda yashaganman, uni turmushga chiqqandan keyin u yerda 5 oy yashaganman. Men ham rosa yig'laganman. Nimaga? Anaqa hiddan hamma narsa eslab. Shu. Non hid ekan, u yerda yashaganimda bunaqa hid har kun, har safar ana. Kaorining non va somsalari ta'rifi Yaponiyadagi o'zbeklarning qulog'iga borib yetdi. Sher novoy xonasi hozir ancha gavjumlashgan. Mahalliy aholichi, ularni o'zbekcha non va somsa qanchalik qiziqtiryapti? Ha, yaxshi, mana. Yaponlar ham oladimi yoki masalan? Qo'shnilar ham kelyapti. Bu hid qanaqa hid? Ko'rsa, u tanimaydigan nima ekan bu deb. Ichida nima bor? Nachinka nima deb so'raydi. Ya somsa bizda anaqa samsa degan narsa bor, ichida go'sht, piyoz, spaysla bor. Qanaqa ekan, mazasi qanaqa ekan deb rosa qiziqadi. Yeb ko'rishyapti. Yeb ko'rishyapti, keyin hammaga yoqyapti. Qo'y go'sht sassiq, qattiq deb ashaqa imeji bor edi, lekin bu yumshoq, keyin hidi yo'q. Qo'y. Voy, men ham bilmayman. Men ham qo'y go'sht yemayman. A, yemaysanmi? Yo'q, chunki hidi bor deb o'libdi. Qo'y go'sht, halol go'sht. Halol magazindan olamiz. Kaorini o'zbekcha qilib Kamola deb atashadi. Uning uyida ham O'zbekistondagidek hovli yu mevali daraxtlarni ko'rish mumkin. Shaftoli ham bor. Mana u. Bu gilos. Gilos, a gilos ham o'sib chiqadimi? Ha, mo'ji tugadi. Bu tut sog'u. A, tut bilaman, mana bitta tut. Ya, rosa yeding. Tez ekatorlar. Rossiyani ko'rdim, mana qa tutib bolalarda O'zbekistonga borishdi deb o'ylabman. Ha, yo'q, biz o'zimiz. Bu yer ekan kichkina O'zbekiston. Ha, kichkina O'zbekiston, mana shunda nima bor? Anor. A, bu anor. Mana kichkina. Anor, chaqaloq. Chaqaloq. Ah, вообще, juda ham go'zal. Rahmat. O'zbeklar shunaqa bo'ldi. Ha, men ham xursand bo'ldim. Rahmat kelganingizga. Yo'q, sizlarga rahmat shunchalik. Nafar ekan.